Do'stlar, uzrasizlar. Bu ikkinchi qism emas, boyagi videoning davomi. Nima edi? Dram telefon qilib qoldi. Videoni to'xtatib qo'ydim. Nomajbur edim. No, endi uzrasizlar. Farqi yo'q, endi bu ikkinchi qism emas, hali birinchi qismni davomi. Uzrasizlar, kattakon uzr. Unda o'g'illarni ko'lab, menga ham bitta qo'y kerak. Qo'y topib beringlar menga, qo'y. Yoki shaxtaga tushsam ekan. Nima deb o'ylaysizlar? Hozir kommentga yozinglar, shaxtaga tushaymi? Yo'q, qo'rqaman, ozgina hali brone yo'q, ovqat yo'q. Hatto bu brone bo'lganda ham mayli terida. Chunki ham brone salgansa bo'lsa ham saqlaydi zarbalardan. Hozir men o'zimga mashina yasab olishim kerak. Osh. Fakir deyiladi, fakir. Namuncha men charchadim, nimadan xullas. Mana qilamiz, shu ikkita cho'pga 8 yetadi. Bo'ladi menga. Nima qilib turamiz? Hozir qo'y topish nerealni tong ko'rishini kutib o'tiramiz. Tong otgandan keyin o'zim xabar beraman. To'xtanglar, o'zimga qurib olay. Uycha. No, to'rtburchakli uycha ham bo'ladi, menga mana shunchalik uy bo'ladi. Tongda xabar beraman. Do'stlar, vallahi tong otdi. No, tong otganiga xabar beraman degani, nima ekan tong otdi, mana. To'g'ri bo'lyapti. Bu tongni kutish juda ham qiyin bo'ldi, men sizlarga aytsam. Zerikib ketdim. Hattoki uyqularim kelib ketdi. Bila. Hozircha o'lishga hech gap emas. Hozir o'g'limga bitta qo'y topishim kerak. Bo'lmasa ishlar pachava bo'ladi. Men sizlarga sim to'g'risam pachava bo'ladi. Bitta qo'y masalamiz qoldi. Yana yotoq masalasi hal bo'ladi. Shuncha daraxtim bor, toshga ishlatib o'tirganman qarang. Daraxt topiladi, tosh shuncha topilmaydi. Toshni topadi endi mayli. Qonga keyinroqcha hozir qo'y qidirishim kerak-da, qo'y. Yo, yangi buyam-ku. Salom. Ma. Sen o'ldirmoqchimisan? Sen emas meni o'ldirish. Mana bu yangi buyami? Oppoq daraxtmi bu? Yo'q, oppoq daraxt emas. Lekin baraklar xuddi shunaqada. Yarimi qor emas. Bu nima degani endi? Qanday g'alati buyam? Rayderlarning ovozimi? Yo'q. Birasi menga ovqat sotasizmi? Faqat o'zimga g'alati narsalar sotar ekan. Bu medegan narsa sotadi o'sha buradan. Hamma shaxtada umidim yo'q, faqat bu qo'y oqmasda anaqa balki ter tushdi. Yana menimcha bundan yashasa bo'ladi. Nima? Yo'q, hozir bersaga so'rardim. O'zimda bersak borku. Mana asra hessiz bo'lar ekan, faqat bosh kiyimini yasaymiz, bosh kiyimi. Hech bo'lmasa aslahamiz bor, faqat shunda himoya qilmas ekan. Ayni himoya. Agarda himoya. Lekin bosh kiyimini lekin bu yerda qo'ylar ekamda. Tutun ko'rdim men hozir, tutun. Men shunaqa tuyuldim hozir do'st. Bo'ldi. Bu yerda meni qishloq topganim yo'q, ya'ni men uni topmoqchi edim. Qishloq bugina ham mayli edi, chunki qishloqda yotoq bo'ladi 100%. Nejitlardan o'rlasam. Biz mana bu mollarni o'ldirib go'shtimiz. Yurmayaptimi? Boshqa tugun bo'lsa ekan. Ter 3 ta, bizga yana 3 ta ter yetmayapti. Ikkita yana ikkita teri bo'lsa oyoq kiyim yasab olamiz.
oq kerak. Nerede oq nima ko'rdim? Oq buyummi nima yangi ochilganmi yo'q? Qo'y. Qo'ydimi? Bilan terishdi. O как раз. Balki shu o'zini so'ramiz. Yo'q, zombi yo'q. O'zimga yomg'ir yog'di. Yomg'irda zombilar ko'payib boraveradi. Chutma go'sht tushmadi. Mayli. Oyoq kiyim. Avtomatik kiyintirib qo'yarkan, qaranglar. Qayerdadir? Ha, mana. Oq buyum. He. Hozir ovqatlarimizni eritib olishimiz kerak. Mana 11 ta go'sht. Hozircha eritmay turaylik, ozgina yuraylikchi, balki qishloq toparmiz. Kim biladi? Bu oqlar qaranglar qanaqa chiroyli ko'rinyapti. Ya qorishmayapti. O'zi qorishish kerakmi? Hamma. Nega men qorli bilan yuraman desa, kim bilmasa, qorli bilan ham qishloqlar ko'p bo'ladi. To'g'ri aytsam. Agar siz ham yashamaydi suv bor ekan, agar siz ham buni bilsangiz, videoga like bosing va kommentariy yozib qo'ying, buni bilardim deb. Bu yomon qum. Qum dema. Bu yomon rasvo bu. O'ldiradi bular. Mador tushdi. Daraxt ko'chada, archar ko'chada ekan o'zi. Cho'l bilan mana shu qorli buyumni qishloq juda ham ko'p bo'ladi. To'g'ri aytsam, qishloq ko'p bo'ladi. Men bilardim, men bilaman. Men faqat mana shu joylarda spam bo'lgan, faqat sekundda qishloq topib qo'yardim. Hozir biz shu yerdamiz. Hozir biz qishloq topish imkoniyatimiz bor. Sal teparog'iga chiqishimiz kerak. Bloklarni qo'yib, sindirmasin, bloklarni qo'yib chiqib ketamiz. Ozgina tosh qo'yishga, tosh kerak ham. U yana ko'mir. Temir chiqsa joy bo'lardi. Hozir konga tushishga niyatim yo'q, to'g'ri aytsam. Lekin konga tushishimiz majbur, konga tushishimiz majburan xullas. Tushundinglar? Hatto yana ko'mir, bu yerda ko'mirlar armiyasi nimada vashshe ko'p ko'mir bor. Hatdan tashqari ko'mir ko'lvoramiz. Kim bilmasa ko'mir bor joyda ozgina pastroqqa ko'lasa temir ham chiqib qoladi. Creepermi? What the hell? Yaxshi blok bor ekan mayda bu. Yaxshi blok bor ekan, bo'lsam yarimtadan bitta jon qolardi. Mencha hamma bilsa kerak. Creeper portaganda bitta blok qo'yib olsa-da, yarimta yoki bittadan jon ketadi. Buni hamma bilsa kerak, chunki buni kimdan qaysidir blogida men eshitganman. Oddiy TNTda ishlaydigan. Yaxshi mayda blok turgan creeper portga ketdi. Men qayerdan bilay creeper kelganini? Men qayerdan sezam, o'zi creeper shuning uchun yaralgan. O'nchilarning orqasidan kelib portatib boradi. Lekin o'zi ham o'lib ketadi, lekin u ham meni o'ldirishi mumkin. Yoki yarimta jon qoladi. Yoki bitta jon qoladi. Yo'q, shunaqa nechta ko'mir kovladim. Yo, bir stakdan oshib ketdi. Nima uchun men bunaqa umrimda ko'p ko'mir kovlamaganman. Mayli, ovqatdan pishirib olish kerak degan umid qilaman. Mana qor tushibdi. Yo'q, qor tushirgan. Faqat menga puq degan ovoz eshitdim. To'xtay, buni o'zing o'tib ko'raylikchi, jon o'tib ketarmikan? Voy. Nechta jon ketdi? Umuman ketmadi. Mayli, o'g'lim ko'lash kerak. Bu ham yaqinda sinadi. Mana shuni sindiramanda yangi kirka yasayman. Sina qol. Bu qachon sinadi? Bo'lsin. Endi o'zimga yana toshli bo'lsa ham
yasab olamiz. Bittagina jun ketmayapti yotoqqa. Bu taqasini deb qoldi, ovqat hademay pishyapti. Men ungacha qishloq topishim kerak. Qancha qayerda bor? O, temir ko'rdim. Hozir men bu temirni olib kelaman. Men sizga aytdim-ku, ko'mirni oldiram, temir bo'lishi mumkin deb. Endi bo'ladi ham 100% chiqadi. 100% emas, 93% chiqishi mumkin, 180. Shuni bilgan bo'lsangiz kommentariyga yozib qo'yinglar. Bu Minecraft qonuni ham juda ham ko'p. No. Faqat o'rgimchi xalq beradi hozir. Tepada o'rgimchi bordi. Voy! Yaramas. Sirpanib ketdim. Ana temir men seni oldinga boraman. Eshikni ovozimi? Umid qilaman-ku bu yerdan 6 tadan ko'p chiqadi. Batdan g'or bor ekan, qanday ajoyib. Va temir. Men sen qanchadan beri kutgandim temir. Mana men umuman temirli bo'lmayman va atgan to'rttagina. Hech bo'lmasam temir balki yashiringan bo'lishim mumkin, to'g'ri? O'rgimcha oldim ekanman. Qo'rqtu. Metin qor bordi desmasam. Yo'q, o'rgimcha meni kechir o'lasan. Buluklar orasiga yetib qoldimi? Mana biz orqaga qaytamiz boyagi bazamizga. Balajon ketaveradi. Qancha ovqatimiz VIP? Yetarli darajada ko'p. Okey, bularni olamiz. Yana ugl bor. Qani boyagi. Men nima qolmadi, jim turma mayli. Mana qilib bering. Bu daraxtga eki qo'yish kerak deb hisoblayman. Qor ustida qor bor, shuni ko'rganmisiz? Men keraksiz narsani tashlab yuboraman. Shu menga kerak. Hammasiga aytib menga mana bunaqa bloklar kerak emas menga. Hop. Kremli kerak bo'ladi. No, do'stlar, hozircha videoni tugatishimga majburman. Ikkinchi qismga ko'rishuncha 100 ta likedan keyin chiqadi yoki 99 ta. Men sog' bo'linglar, jonlar, omon bo'lsam, videoga like va obuna bo'lish uchun qilgan mehnatimizni aniq qiling bo'pti.